Benim ismim Adam. Yetner padşahlığının şahzadesi. O yerdə Sırlıq Qaliskar tələsi var. Bu yolvas benim en yaxşı dostum. Məndə sırlıq güc-qüvvət var. Lazım bolğanda şəmşirimni çıxırıb qatlıqda olayım mən. Balıq güc-qüvvət atıldı! Hey! Mən xeyməm! Bu çağda yolvas əriş yollusu qaylanıdır. Mən Xeymenge, alemdeki en kudretlik Adem'e aylınım. Benim özgürüş sırımni dostum Şatutberi son sırız. Yasağı ol, dengi ve Orko 3 kişili bilidim. Biz birlikte rezillik menbiyi İlantağ Kalesi'ni gelgen alvasla bilen köreş kılımız. Kimsen? Neyzarını koyup koy, başkalarını zahmlandırıp koymuşsun. Oh, keçirkendo. Senin vazifen oynaşamaz kalan qoğdaş. Ha, efendim. Bu yanın ahval yakşı da? Çatak yok, hiç kandak nesinin şapisi mi yok? Bunda hoş yakşı, lekin muhafizesizlikten herkes yadında çıkama. Kılıcımı bir hastalık kınma. Endi biz fakat ormanlıqda kichik odamlarning qo'rg'ini hujum qila olsaqlar, men uzil-kesil yo'qda olaymiz. Olg'o! Dushmanlarni yo'qdayli! Yaxşımısan Lala, bu yer neymiş qıvatsa? Ben seni zerkip kaldım ikiye de benzirip geldim. Ha, işla aldıraş boğaçqa. Zerifmedim. Muhafazetçi degen her vaqt hoşyar turish kerak. Az pul şapı bolsa diqqat qilish kerak. Uqdingmi? Mana mushundaq diqqat qilish kerak. Ha? Hani bir topal vasıtlar kilvatıdı. İskilişah başlap kilvatıdı. İskilişah atla. Biz derhal hareket qilayli. Məsələn. Sen signalı verin. To'g'ri, signal berayli. Ulan kep kaldı, kanda kısak bula. Ay buysa bula değilim gitti de. Kaldı, sıkıldım. Lala. Skonca uyatırıyor hemen. Ulan ağzını canımızı bul hücum kılıdı o. Ödüğünü ben vereyim. Ondan kıypılar, senleri şunca üge samiyeni bilişmeysin, ha? Sıkılışa çıkan koyduğun boldu, qara. Qadinas dostumuz Xeymen signalımızı qobul qılalığımız yaxşı boladı. Qoyup ben. Fırsat bolsa ordu sırtıda aylanish nemiga yaxshi ha, arsh yo'lisi. Bundaqchini pishmeni xo'rak tatqizib etdik-a.
Elimi yakışsan ba'zilarga o'xshash jafo chekmaysan, ha? Bana ağayını, sen bana alaysan. Ah, yok, yok. Ah. Yo'q, dam olishga vaqt yo'q. Boks quvvata qilg'in! Hey, Manzima! Obdara qara, bir narsani yo'qitib qo'yding-ku deyman. Heyman. Tez mang, birodar, xotirjam mang'in. Rahmat sana, Heyman. Qanday qilishimni bilmay qolgandim. Sana yordam qilalig'im uchun qo'shalman. Haq yo'l bo'lsin. Her şey olursa takas bol. Biz yana yordamga muhtoj kishilarga yo'liqishimiz mumkin. Ben bir nas ko'rdim. Bu o'rmonlikdagi kichik odamlarning bergan signali. Ular cho'qim xatarga yo'liqdi. Biz darhol uyoq boraylik. Tez bol, her şey olursa. G'alaba qildik. Endi shikin meni oldimda kiraverish. Hoy! Ay, kichik ablaqlar! Sabqi tuzdinglar. Boshlig'imizning sizlarga deydigan gapi bor. Ha? Kanto, oldiga chiq. Men faqat seni deb keldim. Senler bir nima ish bor? Siz ketish. Senler bize kerak emas. Men ketaman, kichik boshliq. Faqat olmasni topshirsanglar, men hozirla ketaman. Olmaz, ham hal qilma. Yaxshi, yaxshi. Mening hayvonim Pambo. Sening kallangni obdaroq sagitib qo'ysin. Pambo! Iskilitchi, o'shunda kichik odamlarga ashundoq zo'ravonlik qilishdan xijil bo'lmamsan? Heyman. Heyman, yeni kepsende. Onu tutula. Bu kalmalı. Ha, sen de kamçan bilen bana ayva qilmoqchi mı? Orman, biz onu iki taraftan kapsap tutaylı. Tez bul. Kile. Heyman, tolu körenli mi? Hem de bana manet etmek. Yo'q, kelsa to'sab zarba berish kerak. Heyman! Seni çaynab pürküydüm. Ahir bir kez seni yok atmaya koymayman. Sana ko'p rahmat Heyman. Ben tugash tutab o'ylagandim. Iskelet shahzoda nima olmoqchi ekan? Bizni olmaslanmoqchi, ammo yig'in kelanmadi. Olmaz. Sosirisining badandagi savod dal shuningda yasalgan. U bo'lsa xuddi yo'lbos qanot chiqqandek bo'ladi. U haqiqatan katta boylik. Biz qizib olgan shu ozg'ina olmosni g'azniga qo'yib qo'ygandik. Hali obdan ko'mib yushirib qo'ydik, hech kim topolmaydi. Bo'ldi, Sikonchi, sizlarga xotirjamlik tilayman. U iskelet shahning iblis qo'liga tushib ketsa, yuz beradigan baloyi ofatni tasavvur qilish tez. Ahmak kalvalı. Nankı bir dötle. Ormanlıktık aşk küçük şumteklerge ten kelişenmeden ölüm tükle.
Skeletia, bırakmaylık Heymen. Heymen. Nasvaskur ablaqlar. Olmazsa alalgan bo'lsang, Heymen allaqachon mening qo'limga tushgan bo'ladi. Hey! Yo'qlash. Qo'ni kisal, bak oshirvatding Skeletia. Bularni hammasini anqib tursa, mening nima amalim bo'lsin? Agar men shu olmosni qo'lga tushirib, to'n tikib kiyib olgan bo'lsam, mening sehrim bilan tanrol o'ynab qush qidirtimni aslab oshiratdi. Shu qabih Heymanni yengalaydim. To'g'ri, ammo sen hozir bu maqsadga yetish uchun dal bir zerak suiqatchining yordamiga muhtoj. Mana shundoq yasnab olsam, o'rmonliqdagi kichik odamlar taniyolmaydi. Ularni ishondira olsamlar, olmos cho'qim qo'lga tushidi. Sana muvaffaqiyat tilayman. Xotirjam bo'l, u yumshoq ko'ngil ahmoqlar mendek bechar qizga ish og'ritmay qolmaydi. Shundaqmi? Şahның yalaqçıları bir bichar qizni qo'g'lamadı. Voycan! Bu munofiq, yo'qol! Bu hayvonning adini berayli! Muvaffaqiyat qozondim. Kirib ketdi. Olmos uzun qolmay qo'limga tushadigan bo'ldi. Mening jinimni qutuldirganinglar uchun sizlarga nimda rahmat etishimni bilolmay o'tdim. Bu qanchalik ishdi xonim? Ha, rost ismingiz nima ekan, ha? İsmim Nadira. O'rmonliqda ketib ezib qoldim. Shuning bilan hiliqi qo'rqinchli qo'g'lab ketdi. Endi xotirjam bo'ling, bu yerda xatar. Asliman uydagilar bilan sayohatga chiqqan. Ularni uyuttirib qo'ydim. Qandoq qilaman, ha? Kerak yo'q. Biz o'rmonliqni obdan bilamiz. Ularni tep bilishingiz yordam beramiz, shundaqmi? Yordam beramiz. Rahmat. Kuncha sen Nadira xonimga amra bo'lib qolgin. Bo'ladi, pando. Endi ishqimon xonim, pando qarindoshlaringizni topalaydi. Bu narsa balkim sizning ich pushqingizni chiqarishi mumkin, ha, xonim? Nim degan chiroyli. Shundoq, bu narsa bizning g'azinamizdir, chiq. Shundoqmi? Bir ko'rib boqsam bo'ladi. Ko'ring, ha, chiroyliqmikan? Intay chiroyliqkan. Oshikning kendiki nimadu? Ha, kechiring, biz odatda bu yerga odam kirgizmaymiz. Bu yer nihoyat xatarlik. Sizdek mushundoq botir muhofizatchimi qo'rqamdi? Maylamisa, biroq siz bu yerdagi narsalarga tegmayman deb va'da bering. Ma'qul. Biz bu yerda saqlayotgan olmoslar ko'p emas, ammo uni ishlatgan kishi cheksiz sirli kuch-quvvatga ega bo'ladi. Mana oxir qo'limga tushdi. Hey, siz qo'l to'tkizmayman deb va'da bergandingiz-ku. Ahmoq, sen endi Heymanning mag'lubiyati. Shundoqla o'z mag'lubiyatingni keltirib chiqarding. To'g'rillah! Ko'cha vaqirotib cho'qimcha tash chiqibdi. O'rmonliqdagi kichik odamlar keldigan chog' oldi. Ular menga boshchilik qildi.
Shah bilan Ayvilin Ximandan ko'p kuchli bo'lib ketadigan bo'ldi. Buningga hargiz yo'l qo'yishga bo'lmaydi. Sorceress. Ximan Ayvilin o'rmonlikdagi kichik odamlarni olmasni ep qochdi. Hozir Iskilit Shah uni yanartaq o'nkirda tavlayotdi. Iskilit Shah o'rmonlikdagi kichik odamlarning olmasini elib olgan bo'lsa, ish chataq, tez mangay. Sening bundoq ahmoqona ish qilishingni o'ylamabdi-ekanman. Bir yot odamni, yana bir dushmanni g'azga boshlab kirganini qara. Qancha uning dushman ekanligini nari bildi qoldi. Yo'q, bu gaping bana bo'lmaydi. Aytqining to'g'ri, bundoq o'z xatoligini oqlashga bo'lmaydi. Men cho'qim olmasni qaytarib kelaman. To'xta, ne ko'rsa? Men yanartaq ig'izga berib boqay. Iskilit Shah uni cho'qim shu yerda tavlaydi. Olmasını tavlab, ondan sırlık bir savut yasayman. Savutni kiysamla, sihri kuchim hassilab eshib, Ximan degan ablahning vatvarigini chiqarib o'taman. Ben kendimden eşip kettin, Iskilit Shah. Kişinin akıbeti qandaq bo'lganligini o'ylab baksan ularmiki? Ximan. Sen olmasını yaxshi qara. Onun adivini o'zim beray. Sehri kuch. Xo'jayining chaqirdi. Tez kelgin tut. Bolt, yeni bir sehrgarlik qilsanglar, hepsinin ishi oshidi. Hozir men o'zimning sirliq sehr kuchimni ishga solay. Ximan, o'chirsan mana endi erishmoq. Iskilit Shah, Shamshan. Mana bu erishishning natijasi. Iskilit Shah g'alaba qildi. Abla, Ximan yevib olgan bo'ldi. Lekin buning kari chog'liq. Apsunim ish qasılı çataq yo'q. Hoy, yuragingni qopda qilib kelgan qo'ysin. Ximan, biz sana yordamlashib keldik. Bu shumtaklar mazlani butunlay chopoqqa o'ylantirib o'tmaydigan bo'lsin. Qulog'ida kelganini qilgin. Lekin sen hozir qimir qilolmaysan, oldingmi? Sko'cha, tizbo. Sen Kalma, sen beni yenemen deb xayol qilma. Hozir sening kuchingni qo'shib shiltalaydigan bo'ldim. Haqiqiy kuch-quvvat vijdondan keladi, Iskilit Shah. G'ayrat, jasorat, hurmat va boshqalarning kuchi sen tushunmaydigan narsalar batbashir ablah. Chiroyli gaplarni qo'y, Ximan. Hap to'xta, uni saqlay olganini ko'ray. Hap.
Sizlarning meni qo'llig'ininglarga rahmat ko'pchilik. Mening savalligimda sen avorchilikqa qolding xiyman. Ha, bo'ldi, xijil bo'lmagan. Go'zallar tuzuqiga tushgan yolg'iz senlar emas-ku, skotchi. Hey, buni iniqtimsan bo'lmaydi xiyman. Men har kuz go'zallarni ko'rib qo'shitib ketadiganlarni emas. Oh, men seni davatqinim yo'q lala. Hiliqda go'zallarni davatimi? Oh, sen chiroyli faqat men uchunla, anladingmi? Ha? Faqat men uchun. Yo'q. Bugungi hikoyada sizlar o'rmonlikdagi kichik odamlarning ayvilonning aldam holsiga tushib ketganligini ko'rdinglar. Alvastila ba'zida parizat qiyofatiga kirib oladi. Buningdan hushyor bo'lishimiz kerak. Ishonch bo'lmasa, nima uchun degan savolni ko'proq qo'yish kerak. Har qanday ishning ikki tarafi bo'ladi. Ba'zi narsalarning teshib olib ichi g'alg'al bo'ladi. Shunga sirtda qarab xulosa chiqarmanglar. Hayvonning olis teshida, odamning olis ichida eng muhimi uning ichki dunyosi qarash kerak.